Assalomu alaykum do'stlar, siz ATH UZ kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan Premiere dasturining audio track mixer oynasi bilan tanishamiz. Ya'ni ushbu oyna bizda musiqa bilan ishlashda yordam beradi va kerak bo'ladi. Ushbu oyna ham bizga eng kerakli oynalardan bittasi hisoblanadi. Bo'lmasa biz boshladik. Ko'rib turganingizdek, mana ushbu oyna. Agar sizda bo'lmasa, Windows o'tasida bu yerdan mana do'stlar, audio mikserda tanlashingiz mumkin bo'ladi, bir marta bosish orqali. Manda borligi uchun men bosmayman. Keling, eng birinchi musiqani eshitib ko'ramiz. Ko'rganingizdek, musiqada bir necha shovqinlar mavjud, ya'ni bitta musiqada bir necha tovushlarni eshitishimiz mumkin. Sizlarga buni bejizga eshitmadim, ushbu musiqa ustida ishlaymiz. Keling, undan oldin bizga kerak bo'ladi biron xil bir musiqa tashlaymizda bu yerda. Ortiqcha joyini kesib tashlaymiz. Chap tugma bilan anlik qilamiz, videosini olib tashlaymiz. Bizda faqat musiqa qoladi. Ko'rib turganingizdek, endi audiosiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu yerda 4 ta qator audio bilan ishlash uchun 4 ta palasa bor. Ushbu audioga yana bir palasa, ya'ni qator qo'shishimiz uchun bu yerda bir qatorni ustiga chap tugmani bosamizda, bu yerdan add track tustiga bir marta bos orqali bizda yana bir palasa qo'yishimiz mumkin do'stlar. Yoki bo'lmasa udalet haqida gaplashamiz. Ustida bir marta bosasiz, kerak bo'lmasa agar bu yerda delay track, ya'ni mana do'stlar, avtomatik ko'zi yo'q bo'ldi. Keling, audiomizda bizda video sal hozircha kerak emas. Audioni sal kattalashtiramiz bizga aniq ko'rinish uchun. Kattalashtirganimizda quyidagicha sozlamalar kelib chiqadi audiomizda. Keling, uni ustida ishlaymiz. Ya'ni ovozni tanlaymiz bu yerdan. Bu yerdan ushbu tugmachani bosib qo'yamiz, ya'ni ovozni sal pasaytiramiz. Sokinlikdan sal balandlashib borishi uchun. Endi bu yerga yana bitta nuqtacha joylashtiramiz. Ushbu nuqtachani tepaga ko'taramiz. Endi eshitib ko'ramiz. Ko'rganingizdek, ya'ni ovoz asta-sekinlik bilan balandlashyapti. Xohlasangiz buni bu yerga ham joylashtirishingiz mumkin. Mana do'stlar, ovozimiz juda ham eshitilar-eshitilmas ketyapti. Buning uchun ozgina masofani qisqartiramiz ko'rinish uchun. Mana do'stlar, endi keling, keyin buni ushbu oynani yopishimiz uchun ushbu funksiyasini, ya'ni ushbu tugma show keyframes ustiga bosamizda klip birinchi nimani bosganimizda avtomatik yo'q qoladi, lekin u saqlanadi. Mana do'stlar, buni oson yo'li ham bor. Buning uchun effekt oynasidan audio effekt tanlaysizda, yo'q, audio perxotni tanlaysizda, bu yerdan perxot tashlashimiz ham mumkin audioga, ya'ni musiqaga. Mana do'stlar, olib tashlaymiz buni, hozircha bizga kerak emas. Keling, endi ikkinchi ovoz joylashtiramiz. Buning uchun bundan foydalanamiz. Kerakli joylarda, videomiz kerakli joyda shovqindan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni keling, biron xil video olamiz. Buning uchun preg bo'limiga 2 marta bosamiz. Mana do'stlar, kerakli video fayllarni oldik, Premiere'ga tashlaymiz. Bizga buni ovoz kerak emas, shuning uchun M ni bosib qo'yadigan bo'lsak, video faylimizga musiqasiga videoni o'zini ovozini chiqarmaydi. Agar buni ikkinchi yo'li ham bor, buning uchun
videonun üstüne bosasız da bir yerden anlıkta bosasız musika ve audioni adilini kılıp olganızdan keyin audiosunu udalı tutup taşasız ham mümkün. Bana dostlar. Keling. Bu yerga shunga xos bir effekt tashlaymiz. Ya'ni video perxodga o'tamizda. Shu perxodni tanlaymiz. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek salgina kattalashtiramiz shu tariqa ishlashimiz mumkin. Yoki bo'lmasa ikkinchi ushbu ovozimiz ozgina balandlashdi. Buni salgina pasaytirishimiz uchun salgina buni ham kattalashtiramiz va bu yerdan ozgina ovozni past qilamiz. Va bilinar bilinmas eshitiladi bizga. Asosiy ovozimiz sal balandroq eshitiladi. Ikkinchi darajali ovozlar esa sal pastroq. Yok olsa boşqa ovoz tanlaylik. Ushbu effekt ovozimiz salgina bir-biriga effekt bilan mos tushmayapti. Mana do'stlar, yok olsa yana bir ovoz tanlashimiz mumkin. Videoni kesamiz da bu yerdan ushbu nimadan foydalanamiz ovozimizdan. Ushbu ovozni ham salgina pasaytiramiz. İkinci dereceli ovozlar bilan ishlashda ko'pincha effekt ishlatishimiz mumkin. Ya'ni kerak bo'ladi bizda. Mana do'stlar, keling, eshitamiz. Boshqa ovoz tashlaylik. Mana. Shu tariqa ushbu nimalardan ishlatishimiz mumkin. M ni bosib qo'yadigan bo'lsak do'stlar, ovozimiz eshitilmaydi. Aytib o'tdim. Ya'ni effekt ikkinchi darajali ovoz qatorini M ni bosib qo'yasiz, M tugmasini, ovoz eshitilmaydi. M ni olib tashlaydigan bo'lsangiz, eshitilishi mumkin. Keling, endi ushbu nimamizni, musiqamizni quflab qo'yamiz. Ya'ni sichqonchamiz bilan ovoz bilan ishlaydigan vaqtimizda bu yerda na musiqani udalet qilib bo'ladi, na ko'chirib bo'ladi. Ya'ni quflab qo'yamiz musiqani, ikkinchi ovozlar bilan ishlaymiz. Bu ish jarayonida bizga kerakli nimalardan bittasi hisoblanadi. Hozircha qulfdan ochamiz va ovozni ko'chirishda foydalansak bo'ladi. Keling, audio mikserga o'tamiz. Audio mikser xuddi mana shu. Keling, birinchi audiomizda, ya'ni palastadagi audio mana bu yerda joylashgan. Sal baland qilsak, audiomiz baland chiqadi. Pasaytirsak, pasaytiradi. Yoki M bu yerda ham o'sha sozlamalar bor. Bu yerda M ni bosib qo'yadigan bo'lsak, mana avtomatikki bu yerda M tugmasi chiqdi va ovozimiz eshitilmaydi. Ko'rib turibsiz. M ni olib tashlaymiz. Yoki bo'lmasa bu yerda ham yo'q, uni aytib o'tdim. S ni bosib qo'yadigan bo'lsak, ovozimizni bir-biriga nima desam ekan, moslashtirib yuboradi, ya'ni ovozni bir me'yorda ushlaydi ushbu funksiyasi. Esni olib tashlaymiz, bizga ko'pincha kerak bo'lmaydi bu. Ovozlarimizni adashib yubormaslik uchun bu yer ovozlarga ham, ya'ni audiolarimizga ham rang belgilashimiz mumkin. Buning uchun chap tugmani bosasiz, bu yerdan label, ya'ni keling, violetdan tanlaymiz. Pushtirang. Bunga esa mangoni beramiz. Mana do'stlar, bu ham ovoz, ya'ni MP3 audioni ustida ishlash jarayonida bir-biri bilan adashtirib yubormaslik uchun kerak bo'ladi.
agar ko'pgina audiolar bilan ishlab deydi, bir vaqtni o'zida ishlasangiz agar adashtirib yubormaslik uchun ushbu funksiyadan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ranglarda ajratib ko'rsatishimiz mumkin. Keling, ushbu faylni ham pastadan joylashtiramiz. Bir vaqtni o'zida ikki xil effekt berishimiz mumkin. Buning uchun videoni tanlaymiz va chap tugmani bosib next qilamiz. Okay, videoni o'rtasidan kesamiz va ushbu effektimizni beramiz. Bir vaqtni o'zida ikkita effektdan foydalansak ham bo'ladi. Mana do'stlar, audio bilan ham ishlashni o'rganib oldik degan umiddaman. Agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa like bosasiz, yoqmagan bo'lsa ham like bosib qo'ying. Bundan sizga zarar yo'q. Like bepul. Kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek. Kelgusi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat.